Ha, Zulpa, tezroq gapir, halol mehnatdaman. Siz ham erkakka o'xshab uyga 2000 3000 dollar ko'tarib kelingchi. Duo qilib o'tirib bo'lmasa halolidan bersin deb lo'g'it pul ko'tarib kelaman bugun. Ishimni barakasini bersin. Yo, pirim! Ye, onangni emgir, turgan mashinani urdi. O it, nima qilyapsan? Assalomu alaykum akajon, ming Nima marta ko'rmay qoldim. Kreditdaydi mashinam. Qilib beraman, jon aka. Gay chaqiraman. Gay pay qilmang. Oy, yuragim mazam Akajon, bo'lmayapti. suv beray sizga. Voy, o'l. Yangi qidirib olmasanmi hali? Yuragim. Akajon, insonmiz, mashina iching. Jon aka. Olib berasan. Olib beraman. Olib berasan, ha? Olib beraman hammasini, iching. Uf. Nima bu? Aroqmi? Kuchingchi? Ichib haydabsiz-da. O'zbekistonda ichib haydash mumkin emas, jon aka. Hozir gayga qilaman, gay chaqiraman. Bo'ldi, kelishamiz. Qilib berasizmi? Ha. Labz labz-a. Gaydan teparog'iga chiqib qo'ying. Allo. Zulpa, bozorda yangi Cobalt qancha turadi? Bo'lmasam ichib haydagan shopirga necha yil qamoq jazosi berilarkin-a? Aka, qilmang. Qilib beraman o'zim. Yo'q, Qilib beraman. alkash. Aka, qilib beraman, iltimos.